Mana shu. Мохито berib yuboring. Мохито, мохито. Mayli, kuya, faqat bitta qopdi-da. Manga Ha, bo'ldi. berasiz-da. Maylimi, men birinchi keldim bu yoqqa. Erkakmisiz? Manga berib yuboring. Mayli, mayli. Anaqa qilsachi, birinchi men so'radim. Ana qilsa baravar so'radik. Yo'q, siz shunaqa zo'rmisiz? Siz erkakmisiz? Nimaga ayol kishi bilan talashibsiz? Siz ham qiz bolasiz, pastroq tushing. Voy, berib yuboring, erkak bo'lib. Hozir berib yuboraman, ichib yurasiz. Voy. Boshqa suv ichsanglar bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Namuncha saharsan. Siz bas ekansiz. Bunaqa xotindan Xudo o'zi asrasin. Taqdirni beshafqatligini qara-ya. Dunyoda shuncha qiz qolib, senga uylandim a baribir. Ajab bo'pti. O'zi aytishadi-ku, yomon ko'rganing oldingga keladi deb. Battar bo'ling. Yo'q, O'zi nimaga keldingiz обед da? o'sha mudhish kunni eslab, xotinimni xursand qilib ketaylik keldim. Mening sizga syurprizim bor. Yo'q, Yuring. Ish qilib tinchlik bo'lsin deydi. Nima bo'lani boshlading? Nima bu? Siz ota bo'lasiz. Voy-yo! Rustam! He. Voy, ma! Yomondan ham yaxshi odam tug'ilarkan-da, ha? Shunaqa. Uy, shakarsan, shakar!